Assalomu alaykum, bizda tezkor xabar. 2024-yil 1-apreldan boshlab issiq suv narxi oshadi. 1-apreldan boshlab isitish tizimi va issiq suv ta'minoti xizmatlari uchun to'lovlarni amalga oshirishda 12% qo'shilgan qiymat solig'i belgilangan tarifga qo'shiladi. Ilgari ushbu xizmatlarni taqdim etish uchun tovar aylanmasi 0 stavka bo'yicha qo'shimcha qiymat solig'iga tortilar edi. Endi aynan mana shu summaga 12% qo'shib to'laysiz. Xabaringiz bor, bundan bir necha kun oldin 1-apreldan boshlab O'zbekistonda suyunchi puli faqatgina bitta 1-farzand uchun berilishi haqida ma'lumot bergan edik. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining 4-martdagi 110-sonli O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga ba'zi ijtimoiy nafaqalarni to'lash tartibini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilingandi. 2-farzand uchun esa farzand tug'ilgan paytda ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot xizmatiga kiritilgan oilaning a'zosi bo'lgan ayollargagina rasmiylashtiriladi. Qolgan farzandlarga esa suyunchi puli berilmaydi.